2026 yil 23 yanvar. Xudo xohlasa, dehqonlarimiz mana ko'chatlarni olib chiqib ketishyapti. Bodring ko'chatlarimiz, Bella Star mana sorti. Xudo xohlasa, hop, mana ortirish jarayonlari. Hozir уже mana mashinamiz yurib ketadigan, xudo xohlasa. Qor bo'lishiga qaramay, xudo xohlasa, mijozlarimiz уже ekveramiz deyishyapti. Shunaqa yuragi baquvvat dehqonlarimiz bor. Hop, mana ildiz holatlari. Mana bu yoq sal bo'y balandlari. Hop, bu торф ga qilingan 100%. Mijozimiz shuni xohladilar. 48 talik kaseta bu, xudo xohlasa. Kelinglar, kimga kerak bo'lsa, xudo xohlasa, mana shunaqa заказной kasetalarni ham qilib beraveramiz. Faqat istagan bo'lishi shart emas yoki 150 talik bo'lishi shart emas. Mana o'zligini, qulayligini, komfortini, mana xudo xohlasa, xohlaganlar uchun mana shunaqasi ham bor. 48 talik ham заказ olib qilib beraveramiz. Kelinglar, xudo xohlasa, ishinglarni chiroyli qilib bitiramiz. Nimaki заказ bo'lsa, 1000 talik, 500 talik, 3000 talik, farqi yo'q, 100 000 talik qilib beraveramiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, aloqaga chiqinglar, ishinglarni chiroyli qilib bitirib beramiz. Mana, xudo xohlasa, shunaqa havoga qaramay ko'chatlarni mana issiqxonada ortib, beziyon qilib, xudo xohlasa, yetkazib beramiz. O'zimizga aloqaga chiqaveringlar. Xudo xohlasa, mana ketdi.